assalomu alaykum bugungi mavzumiz o'rta asrlarda sharq arab mamlakatlarida ilm fan rivoji deb nomlanadi bu mavzuni quyidagi reja asosida ko'rib chiqamiz musulmon reessansi sharq akademiyalari al mamun akademiyasi sharq mutafakkirlari al xorazmiy ibn al haysanlarning irmiy meroslari shaklida ko'rib chiqamiz aristotel va pitalomiydan keyin yunonistonda fan va madaniyat inqirozga uchradi fan madaniyat markazi sharq mamlakatlarga hindiston va xitoyga ko'chdi 7 asrlardan boshlab musulmon sharqi bog'dod damash xorazm urganch samarqand sharq shaharlarida fan madaniyat rivojlandi arab xalifaligi davrida arab tili yagona ilmiy til bo'lib shakllandi ushbu davrda asosan mexanika va optika fanlari keng rivojlandi o'rta asrlardagi fizika fanining taraqqiyotini 3 davrga bo'lib o'rganish mumkin birinchi davr yettinchi o'n asrlar musulmon sharqidagi fan taraqqiyoti 2 davr 11 15 asrlardagi yevropada feodal fan rivoji 3 davr 15 18 o'n sakkizinchi asrlardagi tabiatshunoslikda tajriba kuzatish davrining yuzaga kelish shaklida o'rganish mumkin o'rta osiyo va sharqda musulmonchilik o'rnatilishi bilan bu davlatlar o'rtasida savdo sotiq fan va madaniyat rivojlandi tabiiy fanlar rivojiga avvalo iqtisodiy va ijtimoiy omillar sabab bo'ldi dehqonchilik uchun yil fasllarini aniqlash sug'orish inshootlarini qurish suv chiqarish uchun chig'riqlar ulkan imoratlar maqbaralar qurishda mexanik moslamalar zarur edi va buni ixtiro qilish taqozo etilar edi bizning ona vatanimiz zaminidan yetishib chiqqan allomalarimiz al xorazmiy al farg'oniy al beruniy ibn sino farobiy ulug'beklar matematika fizika va astronomiyaning rivojlanishiga ulkan hissa qo'shdi shu vatandoshlarimizdan bir namoyondasi abu abdulla muhammad ibn miso al xorazmiy u 783 yilda xiva shahrida tug'ilgan xorazmiy o'qish yozish va sanashni mahalliy diniy maktab madrasada o'rgandi u o'rta osiyoning juda ko'p shaharlarida bo'lib geografiya tarix astronomiya bo'yicha o'z bilimlarini qo'yibdi. o'z ona tili bilan bir qatorda fors arab tilini hindistonning adabiy tili, adabi tili sanskritn o'r u qadimgi turk tili bilan ba'zi ma'lumotlarga ko'ra hatto qadimgi yahudiylar tili bilan ham tanish edi xorazmiy juda ham ilmga chanqoq edi ilm fan bilan shug'ullanish sakkizinchi asrda juda ham qiyinlashib qolganligi sababli sakkizinchi asr oxirlarida u musulmon ilm markazi bog'dodga keladi bog'dodda avvalambor u asosan yunon hind va Iron olimlarining asarlarini arab tiliga tarjima qilish bilan boshlaydi bu vaqtlarda xorum Arrash va uning o'g'li al ma'mun xalifaligi hukm surar edi xorum Arrashning o'g'li al ma'mun bog'dodda Hikmani tashkil etadi yoki donishmandlar uyi unda juda yaxshi jihozlangan rasodxona va boy kutubxona bor edi xorazmiy o'zining ilmiy faoliyatini baytul hikmadagi qadimgi yunon olimlari let arximid apoloney va boshqalarining qadimgi hind astronom va matematiklarning asarlarini qunt bilan o'rganish va ularni arab tiliga tarjima qilish bilan boshlaydi keyinchalik u Baytul Hikmadagi ilmiy ishlarga rahbarlik qila boshlaydi xorazmiyning ilmiy meroslarini ko'rib chiqadigan bo' bo'lsak birinchi ilmiy merosini astronomiyaga doir deb hisoblaymiz bu azich az al xorazmiy asari bo'lib u bizning vaqtimizgacha saqlanib qolmagan 1126 yilda lotin tiliga tarjima qilingan nusxasi saqlangan u asarida yerning 1 gradusga to'g'ri keluvchi meridianni aniqlagan aniqlik darajasi 1% dan ham kichik xorazmiyning ziji o'rta asrda o'rta asr sharqidagi eng qadimiy zich bo'lib hisoblanadi xorazmiyning geografiyaga ishlari doir ishlari algebraga doir ishlari geometriyaga doir ishlari matematikaga doir ishlari mavjud unga eng katta mashhurlik keltirgan asari bu hisob al hind asari bo'lib bu asarida u amaliy at, amaliy arifmetikaga doir uni pozitsion sistema amaliyotga tatbiq etiladi xorazmiy arifmetikasining yevropada keng tarqalishiga sabab o'sha davrlarda rim raqamlari bilan shug'ullanilgan Rim raqamlari bilan qo'shish ayirish amallarini bajarish ancha qiyinchiliklar tug'dirgan shuning uchun xorazmiyning arab alibbosidagi sonlarning ifodalanishi va hind sanoq tizimidan olingan sonlardan foydalanishi uning keng tarqalishiga sabab bo'ldi mana bu yerda quyida o'sha rim raqamlari arab raqamlari va hozirgi raqamlar keltirilgan xorazmiy fizika bilan bevosita shug'ullangan emas ammo u fizikaning asosi bo'lgan matematika astronomiya geograf geografiya fanlarini rivojlanishida o'z hissasini qo'shgan geometriya tegonema fanlarini yaratilishiga munosib hissa qo'shdi va qadimgi amerikalik shaxsno olim sarton shunday deb yozadi xorazmiy barcha zamonlarning eng ulug' matematiklaridan birideb deb hisoblaydi ikkinchi sharq olimi bu abu al haysan bo'lib hisoblanadi abu al haysan to'qqiz yuz yilda tug'ilgan va 1039 yilda Qohirada vafot etadi u beruning zamondoshi bo'lib o'rta asrning buyuk fiziki deb tan olingan u optika matematika va astronomiya fanlari bilan shug'ullangan u optika bilan juda keng shug'ullangan bo'lib uning birinchi postulati tabiiy yorug'lik va rang nurlari ko'zga ta'sir etadi deb nomlanadi u bu postulatni yozayotganda kundalik tajriba va kuzatishlarga asoslangan va bu fikrini davom ettiradi quyosh nuri ko'zga tushsa ko'z og'riqni sezadi deb hisoblaydi ya'ni tabiiy nur deb quyosh nurini hisoblaydi rangli nur deb monooma biz biladigan nurlarni tushunadi va monoxramatik nur jismlardan qaytgandagi nurlarni bu rang deb hisoblaydi ikkinchi postulati ko'zning ko'rish qobiliyati jismlardan chiqqan yorug'lik ta'sirida sodir bo'ladi deb hisoblaydi ko'rish qobiliyatini u ta'riflayotgan paytda ko'rish qobiliyati ko'zning ko'rish qobiliyati piramida yordamida sodir bo'ladi piramidaning bosh tarafi ko'zda asosi esa ko'rinadigan jismlarda bo'ladi deb hisoblaydi nima sababdan buyum ta'siri ko'zda hosil bo'ladi deb ta'kidlaydi u chunki tasvir ko'zning nerf tolalariga tushadi va tasvir teskari holatda ko'rinadi deb hisoblaganligi uchun u tasvirni piramida shaklida deb tasvirlaydi abu haysan bir nechta shamlar yordamida yorug'lik nurlarini tarqalishini tasvirlar tasvirlarini o'rganadi ya'ni shu tasvirlar yordamida u mustaqillik qonuniga mos keladigan fikrlarni bildiradi ya'ni yorug' nurlari havoda bir birlari bilan uchrashganda ular qo'shilib aralashib ketmaydi deb hisoblaydi agar davom etadi fikrni haysam, nurlar o'zaro aralashib ketganda edi buyumlarning tasviri ham aralashib ketar edi ularni aniq ko'rish mumkin bo'lmas edi deb hisoblaydi <coughs>